sila dito. Salom, do'stlar, deydi o'z kanali yaxshi kelibsizlar. Bugun sizlar bilan birgalikda Granny 3 o'ynab, maza qilib dam olishga harakat qilamiz. Har doimgidek videoni boshlashdan oldin bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Unda biz videoni boshladik. Qani, ketdi, do'stlar. Xo'p, bu o'yinni o'ynavdik oldin ham. Xo'p, ketdi bo'lmasam. Yaxshi. Albatta like bosib obuna bo'linglar. 1000ga ozgincha qoldi. Xo'p. Betini o'tkazib yubora qolaman. Bet kerak emas. Xo'p. Uydan qochib ketishga harakat qilamiz. Birinchi kun. Xo'p. Tezroq boshlansa yaxshi bo'lardi. Xo'p, o'tiramiz. Mana buni sekin olsak. Ana, bo'ldi. Endi ochamiz. Bo'l, tez tez. Xo'p. Tezroq ochil. Bo'la qol. Xo'p. Bu yerda nima bor edi? Bu yerda hech balo yo'q. Xo'p. Pastga tushamiz. Yaxshi. Ey, yo'talsang o'lasanmi? Yo'talib kelmaysanmi? Ey, qo'rqitib yubording, ey. Ey, titillama. Xo'p, mana bu narsa kerak. O'tiramiz. Xo'p. Buni anavi joyiga qo'yish kerak, akalar. Xo'p. Tezroq chiqsak bu yerdan yaxshi bo'lardi. Holi kelmayotgan bo'lsa, ishqilib holi kelmayotgan bo'lsa. Voy, ochish kerakmi hali? Bo'la qol. Voy, qoch, qoch, qoch. Qoch! Qoch, holi kelyapti. Bekinish kerak. Tezroq, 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 tezroq. Bekin. Yop. Yaxshi. Xo'p. Do you want to play hide and seek? Ey, xola, tezroq keting. Xola. Xola, tezroq keting, iltimos. Ketdingizmi? Xola. Ketdingizmi? Chiqaman. Bo'ldi. Xo'p. Buni anavi joyiga qo'yish kerak. Yaxshi, xola ketibdi. Qopqon qo'ygan ovoz eshitildi. Qopqon yo'q. Ha, bu yerda ekan. Endi buni tepaga olib chiqib, bu anavi joyga qo'yish kerak buni. Xo'p, o'sha yerga qo'yib ko'ramiz. Voy, tog'a, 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 tog'a. Voy, shoptoli. Tog'a, nima qildingiz? Mayli, hechqisi yo'q. Qaytadan urinib ko'ramiz. Bo'l, tez tez. Tur o'rningdan. Yaxshi. Nima bu bunaqa? To'laqa, tezroq. Yaxshi, ketdi. Tepaga chiqamiz. Pastga tushamiz. Xo'p, ana uni tog'a otib yubordi. E, xola, siz yetishmay turuvdingiz endi. E, xolam o'zimni. Xolam, xolam, xolam. Bu yoqqa keling, xolam. Xola jonim, bu yoqqa keling. Xola jonim, xolam. Bu yoqqa keling, xolam. Bu yoqqa tezroq kelsangiz yaxshi bo'lardi. Endi biza qochamiz. Tezroq anuni olamiz. Ketdi, ketdi. E, tog'a jonim. Siz nima keldingiz? Bu yerdan tezroq ketish kerak aslida. Bu yerdan ketmasak, o'lamiz yaqinda. Uy. Ha, mayli, hechqisi yo'q. Ketishdi xola bilan tog'a. Mana bu yerdan va deb chiqib ketib qolishmasin. E, xola. Tezroq ketish kerak. Bo'l, bo'l, ol, ol, ol. Ol, mana ol. Ketdi, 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 ketdi. Yaxshi. Endi ana joyga qo'ysak yaxshi bo'lardi. Mana bu yerga qo'yamiz. Yaxshi. Bu yerdan o'tamiz. Va mana buni olib pastga tushib, mana bu yerda ochib, eshikni ochib. Assalomu alaykum, братим, qandaysiz? И xola, siz mani kutib turuvmidingiz shu yerda? Qachon chiqarkan bu deb, mana shu yerda pit etib tushib, и mana bu yerdan tezroq chiqib, anu joyga olib borib, uni qo'yish kerak. Hop, oyoqqa o'rnatamiz. Bo'laqa, tezroq buraymiz. U yaxshi. Ana bu yaxshi. Ochilarmikan? Tekshirib ko'raylikchi. Qulf ekan, shoptoli. Mashinada nima bor ekan, a? Mashinada hech balo yo'q. Chirigan mashina. Tashlandiq mashina. Xo'p, endi qayerga borsak bo'lar ekan? E, tog'ani to'g'ri ko'rib olish shundoq. O, yaxshi. To'xtanglar, to'xtanglar. Mana shu ovozga ham hozir tog'ani ovozi eshitiladi. Tezroq qochish kerak. Mana bu yerda nima bor? Bu yerda hech balo yo'q. Balo yo'q, bir tiyin ham yo'q. Xo'p. Yaxshi, buni ham nima qilamiz? Bu yerda hech balo yo'q. Hech balo yo'q. U o'tin bor, yaxshi. Bu yerda ochamiz, hech balo yo'q. Hech balo yo'q. Hech balo yo'q. Xo'p. U yaxshi. Shotkonni o'qi bor ekan. Endi buni o'rnatamiz. Akalar, manimcha bugunga yetadi deb o'ylayman. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Xayr.